Poytaxtimizda o'zbek tilini chuqur o'rgatish muammolariga bag'ishlangan ilmiy nazariy adabiyotlar, metodik qo'llanmalar va lug'atlar yaratish bo'yicha respublika ilmiy amaliy seminari bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Seminarda so'zga chiqqan professor olimlar, soha vakillari bugungi kunda o'zbek tilini o'qitish metodikasi, bu jarayonda lug'atlarning ahamiyati, mazkur yo'nalishda yaratilgan mobil ilovalar haqida batafsil ma'lumot berdilar. Bu yil oxirigacha butun respublikamiz bo'ylab 114 ta o'zbek tili kafedralari ochiladi va ularda ham o'zbek tilini shu rivojlanishi bo'yicha ilmiy metodik qo'llanmalar yaratish bo'yicha, lug'atlar yaratish bo'yicha ishlar qo'llab-quvvatlanadi. Bugungi kunga kelib O'zbekistonimizda 5000 dan ortiq xorijlik talaba tahsil olyapti va butun dunyo tajribasidan kelib chiqqan holda shuni aytgan bo'lardikki, har qanday bir davlatga kelgan xorij talaba avvalo tilni o'rganadi. Shu tilni o'rgangandan keyin ta'lim tizimida boshqa fanlarni o'rganishga boshlaydi. Shuning uchun bizning mamlakatimizda ham shu xorijlik talabalarga o'zbek tilini o'rgatish ishlari keng yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari, xorijdagi vatandoshlarimizga va xorijda o'zbek tilini o'rganishga qiziqadigan fuqarolarga tilimizni targ'ib qilish, uni go'zalliklari, xususiyatlarini qisqa, lo'nda va tezkor ravishda o'rgatish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Tadbir doirasida so'nggi yillarda chop etilgan o'zbek tilini chuqur o'rgatishga asoslangan ilmiy asarlar, tarjima va sohaviy lug'atlar, shuningdek, davlat tilida ish yuritish qo'llanmasi kitoblar ko'rgazmasi tashkil etildi. Mazkur ilmiy seminar ona tilining nufuzini oshirish yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlarning amaliy davomidir.